Mana biyagomist holati. Высший сорт, 05 размер da elangan. Mana shu yerga 18 tonna biogumus qo'shdik. Mana shu oxiri qolgan bo'lsa, mana 1 tonna yo chiqadi, yo chiqmaydi. Alloh barakasini bersin. Mana holati quruq holatda oladigan xaridor baraka topadi, mazza qiladi. Sababi yengil keladi. Sifati a'lo, umuman quruq. Shunday xaltaga xaltalanib og'zi boylanadi. Mana 740 kilo biogumus tayyorladik. Hozir kelishib o'zlari yuklab olib ketishadi. 2000 so'm yetkazib berish xizmati mutlaqo bepul. 1800 so'mdan o'zimiz xaltalab yuklab beramiz, olib ketaverasizlar. Kimga qanaqa variant qulay bo'lsa ko'raveringlar. Pastdagi bu yor reaktorlar ham xudo xohlasa bosqichma-bosqich tayyor bo'lyapti. Mana bugun 18 fevral 2026 yil biogumus sotuvlari davom etyapti. 1800 so'mdan o'zlari olib ketyapti. 2000 so'mdan yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Высший сорт, 05 размер da elangan har bir xalta 30 kilodan. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilinglar. Sog' bo'linglar, kunlaring xayrli va barakotli o'tsin.